Assalomu alaykum YouTube ahli. Bugungi videomiz yo'qolgan telefonni topish haqida bo'ladi. Demak, buning uchun bizga kerak bo'ladi. Mana bu o'zbekcha programma. Dastur tili o'zbekcha. Qurilmani top ilovasi. Bu ilovani bizning Telegram kanalimiz Uzantv YouTube kanalidan yuklab olishingiz mumkin. Kanal manzilini video tagida qoldiraman. Demak, boshladik. Buning uchun shu dasturga kiramiz. Va bu yerda mehmon sifatida kirish deyapti. Mehmon sifatida kirib bu yerga yo'qolgan telefonimizdagi email manzilini kirgizamiz. Yo'qolgan qurilmadagi gmailni kirgizib kodini ham teramiz. Va dalenni bossamiz. Kod noto'g'ri. Qaytadan. Kutamiz. Va mana men hozir o'zimni qo'limdagi boshqa telefonni kirgizdim bu yerga. Mana telefon haqidagi ma'lumot. Galaxy A5 registratsiya sanasi noyabr oxirgi marta kirilgani. Mana hozir 22% zaryadkasi bor. Men hozir buni ham ko'rsataman. Buning uchun kameraga kiramiz. Ve mana 21% zaryadkada. Hozir ikkala kamerani ham yoqishim kerak. Mana ko'rib turibsiz. Telefon qo'limda. Va bu yerda xaritada qayerdaligini, manzilini ko'rsatadi. Va bundagi funksiyalar qurilmani jiringlatish, qulflash va ichidagi ma'lumotlarni tozalash. Hamma ma'lumotlarni tozalash bor mana. Mana Redmi Wi-Fi ulangan, ya'ni meni qo'limdagi telefon Redmi shunga ulangan 21% zaryadka. Hozir onlaynda edi. Mana buning bitta qulayligi jiringlatishni bosamiz mana. To'xtatamiz. Bu qurilmada mana nima blok holatida bo'lsa ham, boshqa holatda bo'lsa ham bezvuk, ya'ni ovozsiz holatda bo'lsa ham jiringlaydi. Hech qanaqa ko'rinish bermasdan shunchaki ovoz chiqaradi. Va bu yerda qulflash. Qulflashga bu yerga xabar qoldirishingiz mumkin, masalan ega egasiga qaytarib ber deb yozamiz va bu yerga telefon raqam kiritishingiz mumkin. Mana telefon yoniq va qulflashni bosamiz. Mana telefon qulf holatda. Egasiga ber qo'ng'iroq qilish. Qurilma xizmatdan qurilmani top xizmatdan qulflangan deyapti. Qo'ng'iroq qilsa hozir boyagi raqamga qo'ng'iroq qiladi. Egasiga ber xizmati. Va bu yerda tozalash bor. Buni amalga oshirmaymiz sababi qurilmamizdagi hamma narsani tozalab tashlaydi. Xullas bu juda kerakli dastur. 19% zaryadka qoldi, mana ko'rsatyapti ikkalasida ham bir xil natija. Va buni men bu dasturni kanalim Telegram kanalimga tashlayman. Mana shu mana Uzantv YouTube kanaliga. Xullas shunaqa do'stlar, mana har qanday telefonni
topib bera oladi. Xullas, bugungi videoyim shundan iborat edi. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmang dedim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr do'stlar, sog' bo'ling.